Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Trabant pechkamiz sotuvda, taxt turibdi. Avtobus kranli tomchilar borib, yonish kamerasiga tushib, bemalol chang yemasdan, tutamasdan, hidi xush chiqmasdan yonyapti. Mana, xudo xohlasa, bemalol ko'raverasizlar. Mana, yana bemalol ko'raverasizlar. Sonlar yaxshimi, aka? Bemalol mana ko'rishlaring mumkin. Mana, akalarim, xudo xohlasa, bunda ham mana keramik tomchilash ekonom pechka edi, undan ham ekonom. Mana, 25ga 25 dastavkalari bor orqasida, behijolat yonish kameralari, ichlari, mana havo tortqilari, hamma yoq behijolat. Xonalar havo регулировка si mana shu bo'ladi. Mana shu holatda.